O'qituvchi bo'lib ishlayman. Mana 55 yildan beri salkam shu yerda yashayman. Tomorqa olish muammosi bor edi, ikkita o'g'lim bor edi, katta o'g'limni tomorqaga chiqaramiz deb uy olish uchun mana shu yerda qidirib yurgan vaqtlarimizda shu yerda bir ikkita odamlar shu yerda uy sotilyapti, tomorqa sotilyapti degan gaplarni xo'jayinim eshitib qolib, pulni olib kelgan. Shu yerda mana manetdan bizga 700 so'm edi, Tohir Tursunov. Mana shu sizlarga deb bo'lib berdi. Mana 2,5 yil bo'lyapti. O'sha bergan bir ancha miqdordagi pulini olgandan keyin yana bir qancha vaqt o'tib, bir haftami, 2 haftami o'tgandan keyin yana kadastrga deb 1000 dollar pul so'ragan. Xo'jayinim yana olib kelib bergan. Haligi berganimizdan tashqari. Keyin mana o'shandan beri mana endi kadastr bo'ladi, mana kadastr bo'ladi deb xo'jayinimni rosta kadastrga yugurtirdi. Mana shu paytgacha hali u ish bitgani yo'q. Mana yo uy sololmaymiz. Mana o'shandan beri 5100 AQSh dollarini berib qo'yganmiz nimani Tohirning qo'liga. O'shandan beri o'sha pulimizni ola olmaymiz. Hali ham o'shandan beri mana deb bizni aldab kelyapti. Biz yo pulimizni ola olmayapmiz yo bir tomorqa olish uchun mablag'imiz yetmayapti. Ana shuni hal qilib bersalaringiz. Mana biz yana bo'lib qoladi deyodi, tomorqaga uyni boshlayverasizlar. Bo'lib qolyapti kadastr deyodi. Mana biz yana pul sarflab, monetga blok g'ishtlarni olib kelib, kadastrga kerak bo'ladi, bitta uy solish kerak deyishdi. Mana qurilishdan jitcha nomiga boshlab qo'yganmiz. Bu ham qolib ketdi mana. Turibdi mana qancha o'sha oktyabr oyida xo'jayinim sovuqlarda sovuqda loyni chaplab ashitdi, tikka qilib qo'ygan. Lekin birov hal qilmayapti buni. Ishimiz hal bo'lmayapti. Shuni tezroq hal qilish kerak. Bizga o'sha bergan mablag'imizni iloji bo'lsa qaytarib berishsin. Mana bundan tashqari o'sha Tohir o'zini o'zi sudga berib qo'ydi, ariza berib. Qamali sharafasida uydagilar, akalari, xotinlari eshigimizni tayini turumini buzvordi, xo'p, chiqarib bersangiz, pulingizni qilib beramiz, naqd deyishdi. Hoji ota dadalari ham pulingizni qilib beramiz 4 oktyabrga deb tilxat yozib berishdi. Keyin chiqarib berdi xo'jayinim, chiqarib berishgandan keyin ne hoji otani yoniga bordik, Tursunovni dadalarining yoniga, o'sha gaplaridan tonishib, nima qilsalaring qilaverasizlar endi, bizga ham kuchimiz yetmayapti deb gaplaridan tonishib oldi. O'shandan keyin mana yana pulimizni ololmay qiynalib yuribmiz. 5000 AQSh dollarni olib oldi, kadastr qilib beraman, yerni beraman degandan keyin ancha vaqt o'tib, hozir telefonimda nima guvohi bor. Bir kuni xo'jayinim bilan kadastr qilyapmiz yana. Hozir oson nima? Bitta ish qilish uchun pul kerak bo'ladi deb yana 100 dollar olib chiqib bering deb uyimga kelib ayaqtirab turib oldi o'sha Tohir. Yemi yo'q, bermayman, menda pul yo'q, men osonlikcha topib aytga jamg'arib qo'ymayman, men ham qarz qavalamidan olganman bu pullarni, yana birovlarga berishim kerak deganimdan keyin turib oldi. Lekin 100 dollar bir narsaga saqlab qo'ygan pulim bordi, o'shani zo'rg'a olib chiqib berdim, o'shani guvohlari sifatida rasmga olib olganman. O'sha barcha pullarimni hozir qarz to'lash bilan o'tib ketyapti kunim. O'sha bergan pullarimni birovlar egasiga berib yuribman hozirgi kunda. Kadastr munosabati bilan endi kadastr qildiramiz, bitta uy tikka qilib qo'yish kerak degandan keyin sovib ketdi havo, mana hamma yo'q qolib ketdi. Bunga ham qancha pul ketdi olib kelish uchun, mashina olib kelib berdi, buni qo'shdik, mana qurdik, mashina qolib ketdi endi. Unaqlarga mana dehqonchilik qilamiz, olma ko'chatlar ekamiz, unaq ko'rinib turibdi, olma ko'chatlarimiz katta bo'lib qolibdi. Betga gullar olib kelib tashadik, toshini terdik, osonlik bilan bo'lgani yo'q. Hali karantin vaqtlarida masjidlarga maskamizni qilib olib ish qilganlarimiz, mana ariqlar olganlarimiz bari guvoh bo'ladi. Mana shu yerda qancha xalq biladi bizni kelib shu yerda ish qilganlarimizni. Mana manu Latoydan ag'a Tohir o'zi dehqonchilik qilib uzum ekgan. Masjidlarni muzlashtirib olamadi. Mana manaqlarni ham bo'lgan, hammaga bergan. Mana shu yerda 5-6tasini ham pulini olgan deyishadi. Bilmayman, kimni pulini olgan, o'zimizni berganimizni bilamiz. Lekin o'sha ashiddagilar ham 2-3 kunda uyni bitiramiz, boshlayapmiz biz. Nima? Sizlar ham boshlayveringlar deyishdi. Biz boshlamadik. Bundan ular bundan keyin uyni
ular tutib qo'yishdi. Darvozalarni qilishdi. Hech gap bo'lmayapti. Muammo hal bo'lmayapti. Ichimda bo'ldi. Boshida uzum ek berasizlar deb o'zini manfaatini ko'zlaganmi? Uzum ekmadik, biz xolasiga ekamiz, yerimiz o'zimizniki bo'lgandan keyin xolagan narsamiz ekamiz deb men ektirgizmadim masalan. O'sha vaqtda bergan vaqtda mana bloklar yo'q edi. O'sha biz bergan puldan bir bo'lsa, menimcha mana shu blok g'ishlarni, devorlarni olib kelib qurdirganda men aytdim xo'jayinimga. Bir bo'lsa bu muammo hal bo'lmaydigan narsa shekilli. Nima qilib sarf qilib blok g'ishlarni, devorlarni qurmaydi deganim esimda.